Siz qanday oilaga turmushga chiqish niyatidasiz? Qayerga siz ertaga mana o'qishingizni bitirasizmi yoki umuman olganda qaysi oilaga turmushga chiqmoqchi bo'lishingizni niyat qiling. Niyatingizni to'g'ri bering. Hattoki o'sha qaynonangiz qanaqa bo'lishi kerak, ovsiningiz yoki qaynigachingiz, eringiz qanaqa bo'lishi kerak, turmushdan keyin o'zingizni, uyingizni qanday tasavvur qilyapsiz, xonadoningiz qanday bo'ladi, mana shu fikrlaringizni, umuman orzularingizni yozing. Yozing orzularingizni, yozganingizda ham unga ishonib yozing. His qilib yozing, shu insonni yoningizda his qilib yozing va mana shu yozganingizda o'zingiz ishonishingiz kerak. Ya'ni o'zingiz ikkilanib, shubhalanib, menday qizga kemam kelardi, unday bo'lmaydi degan ikkilanish va shubhani miyangizdan olib tashlang va o'shanda bu ham ishlaydi deb o'ylayman. Bu ham men ko'rganman, chunki bunday metod ishlashini va sizlarga ham aynan shu metoddan foydalanishni tavsiya qilaman.